Amerikada. Mami, Listen to kelin. Men o'g'lingiz bilan ajrashmoqchiman. Oh my God. Why? Nega? Men shu qarorga keldim. Qarorim qat'iy. Endi qaror qabul qilibsiz. Nima deymiz? Life sizniki. Good luck. Va faces qursin. Thank you, mami. O'zimizda. O, bu uyda hech choy damlanmaydi. Qaqqa qarama ko'pi. Yo bular o'zbekdan bo'lganmi yo negrdan bo'lganmi? Yo'q qiz. Oyijon, Ha, men o'g'lingiz bilan ajrashmoqchiman. Qo'ying kelin, mani bunaqa gaplar bilan xursand qilmang. Qo'y so'yaveraman, a. Hazillashmayapman, rostdan ajrashaman. A siz 5 yildan beri ajrashaman deb, omala hech uyingizga ketmaysiz. Qo'ying mani boshim achitmang kelin. Bu safar qasam ichaman. Ajrashaman. Yo'qma yo'q qasam ichdi-yu bu. Rostdanmi? Aniq tiniq. Agar siz mani o'g'lim bilan yashamasangiz, Onasi o'pmaganni olib beraman.